Surxondaryo viloyati Qorabayir zotli otlar shiori ostida o'tkazilayotgan uloq ko'pkari musobaqalari vohalik chavandozlarga yanada kuch-quvvat, shijoat va jo'shqinlik bag'ishlamoqda. Haftaning har shanba va yakshanba kunlari martlar maydonida otlar bilan bellashishmoqda. Ayni shu jarayonlar tafsilotlari bilan muxbirimiz Muqaddas Panjiyeva hikoya qiladi. 100 nafardan ortiq chavandozlarni bir manzilga jamlagan uloq ko'pkari o'yinning navbatdagisi Bandixon tumanidagi Saroy mahallasi hududida bo'ldi. Otlar narasi, tulpor izlari chavandozlarning chapdasligi bilan kechgan uloq ko'pkari o'yinda Qiziriq, Bandixon va Boysulik mart chopog'onlarining mahorati maydonda sinaldi. Mana bugun Bandixon tumanimizda katta ko'pkari bo'ldi bugun. O'zimni shu otim bilan, yasha degan otim bilan bir ayirdim. Sherdan Merlin degan ot bilan bir ikki ayirdim. Bu otlarimiz o'zi kelib chiqishi Qorabayir zotlaridan yaxshi otlar. Bugun shu Qorabayir otlarining kuchlari mana ko'pkarda mana namoyon bo'ldi. Yurtimiz tinch bo'lsin. Shunday ko'pkarlar ko'p bo'laversin. Qizg'in bahslar, uloq tortishuvlarga boy bo'lgan bellashuvlarda g'olib bo'lgan mohir chavandoz polvonlar tashkilotchilar tomonidan taqdirlanishib, Surxondaryo viloyati Qorabayir zotli otlar shiori ostidagi navbatdagi uloq ko'pkari o'yini Qumqo'rg'on tumanida davom etdi. Martlar or uchun maydonga tushadi. Sovrin shunchaki rag'bat. G'oliblik uchun esa chavandozlarning mahorati barobarda otlarning ko'magi ham muhim sanaladi. Qorabayir zotli otlarni ommalashtirish va ot sporti turini yanada rivojlantirish maqsadida tashkil etilgan martlar o'yini haftaning har shanba va yakshanba kunlari tumanlardagi kengliklarda o'tkazilishi davom etmoqda. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Nematlayev, hudud informatsion dastur uchun Surxondaryodan.